Tamam. Hazır. Sizler bilen Robert Ovaz efektini korup otamız. Robert Ovaz. Salom barchaga, yuqorida ko'rgan ovozli effektimiz qanaqa amalga oshirilganini ko'rib o'tamiz. Buning uchun birorta yozilganmi, ixtiyoriy birorta audio tanlaymiz. Undan keyin dasturimizdan effects bo'limiga o'tamiz. Effect oynasidan audio effects ochamiz va analog delay degan effektimiz ham yozilgan. Xuddi shu effektni birorta qaysi ovozni robot ovoz qilmoqchi bo'lsak, ana o'sha ovozga beramiz va undan keyin effect controls bo'limiga o'tib analog delay degan effektimiz paydo bo'ldi. Edit bo'limi orqali sal nastroykalarni to'g'rilab, sozlab olamiz. Buning uchun xo'p, bitta ovozimiz qanaqa effekt paydo bo'lgan eshitamiz. Sizlar bilan robot ovoz effektini xo'p, delay. Asosiy biz o'zgartiradigan nastroykalar tepada joylashgan. Mana faqatgina shu 3 tasini o'zgartiramiz. Qolganini o'zgartirmaganingiz ma'qul, ovoz umuman o'zgarib ketib qoladi. Sonra ben 72 olib chiqsa 50 ligi yana eshitamiz. Mana buni sal tushiramiz. Sizlar bilan robot ovoz effektini ko'rib o'tamiz. Sizlar bilan robot ovoz sal oshirib ko'ramiz. Sizlar bilan robot normali. Ana endi audiomizni bitta kopiya qilib olamiz. Ikkinchisidan effekt olib tashlaymiz. Ana endi bu qak farqini bilishingiz uchun. Mana original ovozimiz mana. Sizlar bilan robot ovoz effektini ko'rib o'tamiz. Robot ovoz. Ana endi effekt berilgandan keyin qanaqa o'zgarish bo'lganini eshitamiz. Sizlar bilan robot ovoz effektini ko'rib o'tamiz. Robot ovoz. Robot ovoz xuddi shu tartibda amalga oshiriladi effekt. E'tiborli uchun rahmat. Kanalga podpiska tashlash va ushbu videoga kommentariyalar yozish esdan chiqmasin. Rahmat. Premiere Pro Zoro 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.